Dasturimiz davom etadi. Ayni kunda Navoiy viloyatida 15 nafar 2-chi jahon urushi qatnashchisi istiqomat qilmoqda. Karmana tumanida esa urush fahrisi 1 nafar xolos. Bu inson aynan 101 yoshli Pirnazar Bobo Turdiyev. Uning jangohda kechgan kunlar haqidagi xotiralarni aniq eslashidan tashqari, hozirgacha tomorqada ekin-tikin qilayotgani, bir so'z bilan aytganda, yoshlar kabi jo'shqinligi va shijoati kishining hayrat va havasini oshiradi. Navoiydagi ijodiy guruhimiz Pirnazar Boboning xonadonida bo'ldi. Karmana tumanidagi yagona 2-chi jahon urushi faxriysi 1-chi guruh nogironi Pirnazar bobo Turdiyevning xonadoniga kirib borar ekanmiz. Otaxonni charchatib qo'ymasmikanmiz degan istixolada edik. Ammo bir asrdan ziyod yashayotgan qahramonimizning favqulodda dadilligini ko'rib lol qoldik. 1941-yilda frontga jo'natilganida u Navqiron 21 yoshda edi. Bizlarni 41-yili urush boshlandi, bizlarni olib ketdi. Pinza degan joyga yetdi, Pinza. 10 kun o'qitdi. 3-ta shodondi, Volgograd degan joyga bizni olib bordi. Bir kun o'tgandan keyin qurol berdi. 20-tadan o'q berdi. Nemis boshlari bilan namosham urushga boshladik. Men 40 kunda rani bo'lib chiqdim. Go'choldan so'ng undan keyin Belarusiya porizlashdim. Ana Stankovoy pulimchi bo'ldim, hafta matchi. Bir yil razvichi chasayim ishladim. Kitmon chopib, kartoshka ekilgan maydonga ishlov berib, bizni hayratda qoldirgan otaxon hozirgacha ko'zoynaksiz kitob mutolaa qilar ekan. Karmana tumanidagi 2-chi maktab o'quvchilarining yo'qlovidan ruhlangan Pirnazar bobo ular bilan raqsga ham tushdi. Otaxon el yurtga omonlik so'rab, duo ila biz bilan xayrlashar ekan, keyingi yil bayram kunlarida ham u kishini qutlash nasib etishini niyat qildik. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar.